Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz, bugungi dasturimizda sirka va tuz bilan otlarni yo'q qilish haqida gaplashamiz. Atrofimizdagi begona otlar. Bog'bonlar ular bilan kurashish qanchalik qiyinligini yaxshi bilishadi. Lekin siz hududni qarovsiz qoldira olmaysiz. Bunday osimliklar shu qadar tez osadiki, ular boshqa barcha ekinlarni butunlay ortda qoldirishi mumkin. Chuqur ildiz tizimiga ega bo'lgan ko'p yillik begona otlar tez orada yana osadi. Ko'p yillik tajriba shuni ko'rsatdiki, oddiy vosita oddiy sirka hisoblanadi. Unga boshqa moddalar qo'shiladi, bu faqat ushbu tabiiy gerbitsidning ta'sirini kuchaytiradi. Quyida biz begona otlarga qarshi sirka va tuzni qanday ishlatishni va tarkibiy qismlarni qanday nisbatda aralashtirishni ko'rib chiqamiz. Sirka begona otlar uchun universal vositadir. U hatto eng qattiq osimliklar bilan ham yaxshi kurashadi. Bundan tashqari, u odamlar va hayvonlar uchun mutlaqo xavfsizdir. Unga asoslangan mahsulotlar nafaqat istalmagan osimliklardan, balki ba'zi zararkunandalardan ham xalos bo'lishga yordam beradi. Aniqlanishicha, chumolilar sirka ishlatilgan joylardan darhol yo'qolib ketishadi. Buning uchun sirkani 40% kislotalilik darajasi bilan oddiy suv bilan teng nisbatda aralashtirish kerak. Sirka nafaqat begona otlarni, balki siz ekkan ekinlarni ham yo'q qilishi mumkin. Madaniy osimliklar bilan birga preparatni ehtiyotkorlik bilan ishlatish kerak. Ammo ko'pchilik bog'bonlar bunga moslashgan va bog' osimliklariga zarar bermaydigan dastur usullardan foydalanadilar. Sirka bilan begona otlarni oldirish aniq ko'rsatmalarga amal qilish kerak. Preparatni tayyorlashda nisbatlarga rioya qilish juda muhimdir. Ko'pincha 40% sirka suvli eritmasi ishlatiladi. Bu aralashma har qanday begona otlarga qarshi ajoyib ta'sir ko'rsatadi. Siz past kislotalilik darajasi bilan sirkadan foydalanishingiz mumkin. Misol uchun, quyidagi retsept 6% modda uchun. Gerbitsidni tayyorlash uchun quyidagilarni birlashtiring. 1 litr suv, 2,5 stakan sirka. Ushbu aralashmani taxminan 100 kvadrat metr maydonga sepish uchun ishlatish mumkin. Bunday holda sabzavot va boshqa ekinlarga tushmaslik uchun mahsulotni ehtiyotkorlik bilan purkash kerak. Quyidagi retsept shu tarzda tayyorlanadi. Sirka va limon sharbati 3:1 nisbatda aralashtiriladi. Tayyorlangan eritma yordamida begona otlarni yo'qotish uchun ishlatiladi. U sirka va tuz bilan tayyorlanadi. Yollar, to'siqlar va madaniy osimliklar osmaydigan boshqa joylardan begona otlarni tozalaydi. Bu usul odatda oz ornida qayta-qayta osadigan hatto ko'p yillik begona otlardan xalos bo'lishga yordam beradi. Shunday qilib, siz quyidagilarni tayyorlashingiz kerak. Litr suv, 5 osh qoshiq sirka, 2 osh qoshiq oshxona tuzi, hatto tuzning ozi ham ajoyib begona otlarni yo'q qiladi. Qatorlar orasiga sepilishi mumkin. Bu nafaqat begona otlarni oldiradi, balki kelajakda unib chiqishini ham oldini oladi. Tuz va sirkadan tashqari, kiruvchi osimliklarga qarshi kompozitsiyaga suyuq sovun yoki idishlarni yuvish vositasini qo'shishingiz mumkin. Tayyorlash uchun sizga kerak bo'ladi: 1 litr sirka, 150 gram oshxona tuzi, 1 osh qoshiq suyuq sovun. Barcha tayyorlangan tuz bosh shishaga quyiladi. Keyin u sirka bilan to'ldiriladi va sovun qo'shiladi. Endi shishaning tarkibini yaxshilab silkitib, keraksiz osimliklarga sepish kerak. Kattaroq samaradorlik uchun kamida 15% kislotali sirkadan foydalaning. Sirka eritmasi g'ayrioddiy kuchli modda bo'lib, uning yolidagi barcha osimliklarni yo'q qiladi. Shuning uchun ekilgan ekinlarga zarar bermaslik uchun preparatni to'g'ri ishlatish kerak. Muhimi moddadan faqat mos ob-havo sharoitida foydalaning. Quyosh preparatni yanada kuchliroq qilishi mumkin. Sepgandan keyin 3 kun davomida havo harorati kamida 20 gradus bo'lish kerak. Quyosh gerbitsidning tezda barglarga tushishiga va ularni yoqishiga yordam beradi. Hududni juda ehtiyotkorlik bilan ishlash kerak. Preparat tuproqqa tushmasligi kerak. Agar modda molkol sepilsa, keyingi bir necha yil davomida maydonga ekish mumkin emas. Sirka barcha foydali mikroorganizmlarni oldirishi mumkin. Bunday preparatlardan foydalanish begona otlarni qisqa vaqt ichida olib tashlash imkonini beradi. Agar siz ertalab eritmani qollasangiz, kechqurun osimliklar jonsiz bo'lib qoladi. Tez orada ular butunlay quriydi. Ushbu usulning barcha afzalliklari tejashni ham o'z ichiga oladi. Kimyoviy gerbitsidlar ancha qimmatga tushadi. Bunday preparatlar tezda begona otlarga ta'sir qiladi va ularni tayyorlash juda oson. Yodda tutingki, begona otlarga qarshi kurash osimliklar urug'ini shakllantirishdan oldin boshlanadi.
Sirka nafaqat o'simlikning yuqori qismini kuydirib yuboradi. U ozakka kirib, togridan togra ildiz tizimiga kirishga qodir. Shunday qilib, preparat kiruvchi o'simliklarni butunlay oldiradi. Bugungi kunda ko'plab kimyoviy gerbitsidlar mavjud. Biroq ularning barchasi inson salomatligiga jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Bundan tashqari, bunday moddalar tuproqda to'planadi va uning tarkibini buzadi. Aziz dehqonlarimizning mehnati taqsinga sazovor, ma'lumotlarimizdan manfaat topgan bo'lsangiz biz xursand, salomat bo'ling.